bugundan boshlab ko'chatlarimiz xudo xolasa bepul kelaverasizlar. Ulgimay qolgan dehqonlar, puli yetmay, mablag' yetmay qolgan dehqonlarga xudo xolasa ko'chatlarimiz bepul mana. Olmalarimiz xudo xolasa 3 xil, 4 xil olmamiz bor. Yozga, bahorga, kuzga ertak olmalarimiz bor. 3 xil shaftolimiz bor. Noklarimiz bor. Hamma turdagi ko'chatlarimiz bor. 20 mingta, 30 mingta ko'chatimiz bepul xudo xolasa. Kommentariyaga kirib, bangillatib, like'lar bosasizlar mana. Ko'chatlar, noklar xudo xolasa mana nok. 2 xil, 3 xil nokimiz bor, 3 xil shaftolimiz bor. Mana svejniy cho'tki joydan bexila xudo xolasa ko'klab turibdi. Bexini olib borib bitta mashinadan kesib ekasiz xudo xolasa ko'klaydi. Ko'klamaydi degan odamlar gapi ishonmanglar. Biz dehqonmiz, 20 yil, 30 yildan beri dehqonchilik qilamiz. Mana bexila holat, ideal, vaqti go'zal, u bir pachka silyo mana. Mana bexi. Negativ umuman kerak emas. Kommentariyaga kirib bitta olg'a bosing aka, zo'r ish qilyapsiz deb qo'ysalar, shu bizga motivatsiya bo'ladi. Mana xudo xolasa. Va maktab ham ko'klab turgan noklarimiz bor. Ko'chat hozir eksak ko'klamaydi, boshqa beshli foydasi yo'q. Ko'klay xudo xolasa ixlos qilib chiroyli niyatlarda eksalar ko'klay. Bizga shu kommentariyada olg'a bosinglar gazini deb qo'ysalar bo'ldi. Bundan negativlik kerak emas. Mana shaftollar 10 talik pachka, 10 talik. Xudo xolasa mana olmalarimiz, mana yana noklarimiz bor, yong'oqlarimiz bor, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Do'stlar, mana ko'chat ideali. Nokni ideali xudo xolasa yozga Williamski degan nok bo'ladi. Katta mevasi o'ta ham go'zal bo'ladi. Ko'chatlar bepul bizda, yolg'on yo'q. Rubik o'riga, o'ri ekishga, gilos ekishga mablag' bo'lmaganlar kelaverasizlar bemalol. Lokatsiyalar tashlab beramiz, kelib xohlaganlarincha olib ketaverasizlar. Tekin ko'chatlar, pulli emas mana. Nok holatini ko'ring, bu 30 ming, 40 ming sotilgan paytida. Hozir biz bepul qo'ydik. Sezon tugadi biz uchun. Hamma yo'q foydalar qilib qo'yganmiz. Obunachilar bilan negativlik kerak emas. Bizda qolib ketgan yo'q. Prosta ehson. Makda bizda qolsa o'tin bo'ladi. Shuning uchun mana shaftollar 3 xil, 4 xil bor. Mungaring shaftolning holatini mashinadan kesasiz. Xudo xolasa chiqaradi, ko'klaydi, zo'r bo'ladi. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum do'stlar. Ko'chatni originalini olaman degan obunachilarga mana ko'chatlar originali, zo'ri, ko'klab turgani, xudo xolasa ko'chatlarimiz tekin, bepul obunachilar. Bitta podpiska bosib, kommentariyada omad, olg'a, bosing, malades aka deb qo'ysalar ham bo'ldi mana. Ko'chatlar xudo xolasa bu noklar, 3 xil o'rigimiz bor, 3 xil shaftolamiz bor, 4 xil olmamiz bor. Yong'oqlar qarang, yong'oqlar turishini. Xudo xolasa yong'oqlar ham bor. Noklar, olma, o'ri, shaftoli, har xil assortimentdagi ko'chatlarimiz bor. Bepul, bexilarimiz bor. Behi ekalmagan obunachilarimiz qancha million-millionta obunachilarimiz telefon qilgan. Hozir sizlarga bepul qilib qo'ydik. Bizga yetadi shunchasi, xudo xolasa. Ehson tariqasida. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 2000 unaqa bo'lmasa ham. Assalomu alaykum do'stlar. Bugundan boshlab ko'chatlarimiz tekin, xudo xolasa. Ehson tariqasida paytida ekalmay, keyin qiynalib qolgan puldan ehtiyoji bilmayman. Assalomu alaykum do'stlar. Ko'chat ekishga ulgurmagan obunachilarimizga bugundan boshlab ko'chatlarimiz tekin, xudo xolasa mana. Ko'chatlar holatini qarang, o'ta idealni, o'ta sifatli ko'chatlar. Olma, o'ri, gilos, shaftoli, nok ko'chatlarimiz bor. Kelaverasizlar, behi ko'chatlarimiz tekin, yong'oq. Shu ko'chatlarga ulgurmagan, ekalmagan, mablag' tomonidan hisobi chiqmagan obunachilarimizga biz bugundan boshlab ko'chatlar tekin qo'yardik. Xudo xolasa holatlari o'ta idealni mana ko'klab turibdi. Mashinadan borib kesasiz, xudo xolasa bu hindiydan chiqqan barglar 3 shox bo'lib chiroyli meva kiradi. 3 xil, 4 xil sorti bor. Bitta narsamiz, o'rigimiz 3 xil sorti bor, shaftolimiz 3 xil, nokimiz 3 xil sorti bor, olma bexlarimiz bor. Behi yulgurmaganlar uchun mana shaftollarimiz bor. 10 talik pachkasi. O'ta ideal mana hindigi portlab turibdi. Mana yorib chiqaman, barglarini o'taman, eksam bo'ldi deb turibdi mana. Holatlari o'ta ideal, o'ta sifatli ko'chatlar. Kelaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Bizga
podдержка sifatida podpiska tashlaysizlar, shu kommentariyaga olg'a, omad, молодец deb qo'ysalar ham bo'ldi. Negativlik kerak emas. Xudo xolasa zo'r bo'lar hammasi. Ko'chat eksalar ham bo'laveradi. Xudo xolasa ko'kli, ixlos bilan, havas bilan eksalar ham bo'ldi. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar.